Bizni Counter bilan boshlaymiz. Special Forces Group 2. Two. Mana settingsga kiramiz. Nomerlarda xotimizni o'zgartiramiz. Ismim noma'lum. Shuning uchun men Counter deb yozaman. Lekin qarindoshlar bilib qolishi mumkin. O'zgartiramiz. Yaxshi, sizlarga bugungi o'yinimizda qanday qilib yashirinishlarni o'rgataman. Mayli. Mayli bo'lsa, ketdik. Birinchi. Qani? Hozir desertda yashirinish yo'li. Zombilar tushilmaydigan joy. Mana hozir hech qanaqasiga zombi yo'q. Bu yoqqa ketyapmiz. Oh. Yo. Ana do'stlar, mana bu yerga chiqamiz. Bilaman deyishinglar mumkin. Mana bunday qilib, bunday qilasizlar. Bunday qilib, iye, nima bo'ldi? Yo'q. Shuning uchun har doim mana shunaqa zombilarga yem bo'lardi. Mana shunday qilib o'tirib olasizlar. Bu bo'lsalaring zombini qo'lingizni yorib ketadi. Boshidan o'rgataman. Hozir yana boshqatdan kiramiz. Mana olamiz. Eng kerak sniperda chelaslar olamiz. Keyin Queensda yo'q, avval sizlar granata olishlaring kerak. Keyin yo'q, to'pponcha ikkitalik. Ortgan pullaringga bittasini olaverasizlar. Shuni yetasizlar. Please, ortiqchasi kerak emas-ku.